Assalomu alaykum, mehribon ota-onalar, sevimli buva buvijonlar. Mana bugun 4-sinf o'quvchilari boshlang'ich ta'limni tugatmoqdalar. Bugun ular uchun katta bayram, katta tantana. Ijozatingiz bilan hozir tantanamiz sababchilar bo'lmish 4-A sinf o'quvchilarini sahnaga taklif qilamiz. Davron mingila o'zingiz, tayroq shoh bo'lbol so'zingiz, charaqlayo oysiz ham g'osh, olqishlaysiz sizni keksa ayol. Rost ko'zlari. Bo'lganmi bizning davrdek hech qachon davronlar istiqlol belgili. Bizga ilm uchun imkonlar, ma'naviyat, ma'rifatni ardoqlovchi xush ona, xush kelibsiz ey aziz o'qituvchi mehmonlar. Dargohingiz bo'lar maktabda, chalaban eng tekkandir bu jarang, balki bezor bo'lgandir siz darslardan hatto, balki ustoz asabingiz qilgandir tarang, lekin o'tgan maktab davrini unutmang aslo. So'nggi qo'ng'iroq ham chalnar asta, ko'zdamaysiz-ku qo'lda gullasa, maktab yillarim o'tdi bir pasda, har vaqt onaman sen sinfdosh. Bu oqshom osmonda yulduz yig'laydi, ko'k aro to'lin oy unsiz yig'laydi. Majnuntol yonida maktab bog'ida yurakda dard bilan bir qiz yig'laydi. Bunchalar yuraklarga qilasan titroq chalib ko'nglim yig'laydi, tillarimiz xayr deb til ketma deydi. Sog'inaman maktabim, issiq bag'ringni ey sinfdosh do'stlarim, ketkim kelmaydi. Sinfdoshim bilan yana biroz qolay, ustozlarga rahmat aytishga ulgurib olay. Qadrdon maktabim bilan xayrlashib olay, biroz chalinmay tur so'nggi qo'ng'iroq. Bir oiladek jamojam edik, yillar o'tdi tarqadik ketdik, endi mehr qadriga yetdik, chalinmagin so'nggi qo'ng'iroq. Yillar o'tib ko'rib oqar ko'z yoshlar, ayro bo'ldi o'sha dildoshlar, nahot endi begonadir o'sha sirdoshlar, har vaqt sog'inaman seni sinfdosh. Omadlar ustozim, parvozga shaylanar bugun do'stlarim, oqibatlar mutabbir mening ustozim. Nahot sinfdoshlarni ko'raman endi ozroq, nahot maktabga boraman endi ozroq, sinfdoshlarni maktabni unutma biroq, chalinmay turgin so'nggi qo'ng'iroq. Sho'xliklar qilardim hammadan ko'proq, haliyam qupsaydi yuragim mushtoq, xuddi tushdek o'tgan davrlarni, chalinmagin so'nggi qo'ng'iroq. Bahorning so'nggi kunlari tugayotgandek bo'lib, chalinmay qo'yaver so'nggi qo'ng'iroq. Aytmay qo'ydi-ku aytilmas gaplar, goh oshkor, goh pinhona bitilgan xatlar, bir bora yurakdan chiqmagan suhbat, ranglar sarg'ayib ko'nglimni ezib,
sinfdosh qizlar bilan tushgan suratlar bunchalar yurakka solasan titrab, chalinmay qo'yaversin qo'ng'iroq. Maktab yillarimiz o'tdi birma-bir, o'tdi kun fasllar, o'tdi kun oylar. Bugun sog'inchdan o'tadi tonglar, tongdan sog'inaman seni sinfdosh. Ohista yangraydi so'nggi qo'ng'iroq, yurakdan nenidir yulib olgandek. Ozod yurt ramzi bu hilpirar bayroq. Damlarimni bugun eslagim keldi, ko'ksimda iliqlik, ko'z yoshlar maydon, maktabim do'stlarim bir ko'rgim keldi. Ustoz sizga tutay ajib guldasta, guldastaki chamanzordan topilmas. To'fonda so'lib qolmas bir pasta, ne g'unchaki bir g'unchaki xazon yopilmas. Shundagi oz sizni qadrlaymiz, sizgadir e'zoz chalinmagin senga qo'ng'iroq. Rayhon, o'tinchim shilik, gizag'at, onam ko'z yosh to'kmasam faqat. Quyoshdan oldin turib bizga non yopgan onam, bor mehrini dilimga kaftida tutgan onam mehri beqiyos, ta'rifida tilimsiz. Onajonim kursalar labidan to'kilar bo'z, menga oltin kumushmas faqat onam bo'lsa bor. Hatto ko'kda oy yulduz bizga qiladi havas. Onajonim mehribonim, men gulbarsam siz bog'bonim, duo qiling tezroq o'say, tinchlik uchun hissa qo'shing. Menga dunyo kerakmas, biror mansab shart emas, yonimda birgak doim, ota-onam bo'lsa bas, kelsa kelsin qayg'ug'am, hech biri bil chet emas, faqat men bilan birga ota-onam bo'lsa bas. انا كده بشرب شايف عصافير ودماغي بتعمل